Menda ham judayam ko'p natija, qaysi birini aytishga ham hozir hayron bo'layapman. O'zimda eng zo'r natija bo'lgani, oyog'imda почти bir 9 oy, 10 oy oyog'imda bosib yurolmasdim, mana chap oyog'imda. Keyin bir kun o'g'lim muncha qiynalyapsiz deb doktorga olib bordida, birato'la doktorga ham olib bordim, hatto birato'la MRT deydimi, nima deydi, shunaqaga tushirishga olib bordi. Keyin undan chiqib kelib doktorga ko'rsatdim, travmatolog aytdi, oyog'ingizni operatsiya qilmasa bo'lmaydi, deyishdi. Keyin man aytdim, operatsiyasi qancha bo'larkan desam, 3000 dollar dedi. Voy bu dedim, ungacha dedim, dori darmon yo'qmi desam, bir ikkita uchta, bitta emas, bir ikkita tabletkalar aytdi, ichdim, lekin bir ham og'rig'i qolmadi. Keyin bir qaysida nimada edik, mana ustozim bilan uchrashib qoldik. Ustozim aytdilarki, shu yerga yuring, shu yerda yaxshi narsa bor ekan, bir eshitib ko'ring, dedilar. Ha, gaplarini yerga qoldirmay keldim. Alhamdulillah, shu ustozimni uchratganimga ming bora shukur aytaman. Olib keldilar o'sha kuni, Akbar mirzo tushuntirdilar. Keyin menga yoqdi, сразу aytdim, bo'ldi, erta kelib olaman dedim. Olib ichdim, alhamdulillah, bir kurs ichdim, shu sekin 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 oyog'imdagi og'riqlar ketdi. Mana hozir bir kam 70daman, lekin xuddi Chinozdan shu yerga qatnab turishda menga qolsa har kuni kelgim keladi, faqat iloji yo'qligi uchun, uzoqligi uchun sal ora tirada kelaman. Alhamdulillah, oyog'im yaxshi bo'lganiga ming bora shukur qilaman. Bundan tashqari yana oshqozon osti bezingizni qayerga borib nimaga tushsam, oshqozon osti bezingizda muammo bor deyardi. Haqiqatdan, lekin o'zim bilardim, ozginchagina non yesam ham mana shu yer qotib qolaverardi. Shunday non yeyishga shunday yaxshi ko'raman, lekin hech non yeyolmasdim. Lekin mana shu Garmonoluxni ichib shunday mazza qildim. Lekin buni bir 5 oy, 6 oy ichdim shekilli, bir mahal bir mahal ichib yurdim, lekin rosa natijasi zo'r bo'ldi. Alhamdulillah, hozir bemalol qancha bo'lsa yeyaveraman, nima bo'lsa yeyaveraman, Xudoga shukur, alhamdulillah. Savol. Bir kursingizga nechi pul ketdi? 1 980 000. Mashalloh. Shundan mana shu oyog'im 3 million, 3000 dollar deganga, alhamdulillah, Xudoga shukur, shu 2 millionga ham yetib, oyog'im yaxshi bo'lganiga beadad shukronalar aytaman. Yana natijalarim aytaversam, ayniqsa mana zumday degan narsa juda zo'r narsa ekan. Lekin yaqindagina navaram, bilmadim qayerga borib, nima qilib, oyog'ini, mana barmoqchog'ini bir mana shuncha kesib qo'yib, butun hamma yoqda qon qilib ketibdi. Bir o'g'lim baqiradi, ona, tez ko'ring, mana navarangiz bunaqa bo'lib qoldi, deyapti. Shoshib qolibman, yugurib bora solib oldimda, man aytdim, hozir sen dedim, nima qilib ushlab turgin, mahkam ushlab turgin dedim. Ola solib surdim, birpasda qon to'xtadi. Bir uch marta qo'yib bog'ladimda, haligi joyi, man aytdim, bolam, nimang yaxshimi deb navaramdan so'rasam, ona, oyog'im yaxshi dedi. Oyoq, man aytdim, nimaga tegizma dedim, mikrob tushmasin dedim. Mikrob ham bu tozalaydi mikroblarni. Lekin bir necha kun desam bo'ladi, o'zi uch marta bog'lab qo'ydim. Lekin keyin shu bilan oyog'i aytib, e, bo'ldi, yaxshi ketdi, bitib ketdi, dedi. Shunday qarasam, etlari bitib ketganda, hech qancha vaqtim o'tgani yo'q. Lekin bundan tashqari yana bitta navara, o'sha nima, bitta navaramdan kichkinasi yana oyog'ida bir mana shunday, oyog'ini mana shunday yuzasida bir shuncha joyda bilay, u ham qayergadir nima qilgan, aytmay yuruvdi. Qarasam, yiringlab jo'nabdi. Bir martagina surdim, bir marta surdimda, lekin 3 kungacha yechimabdi, faqat mana shunisidan surdim, xolos. Keyin har kuni so'rab turaman, oyog'ing yaxshimi desam, ay, yaxshi mama, nima qilmang dedi, xavotir olmang, yaxshiman dedi, ketaveray, yaxshiman dedi. Keyin aytdim, buyog'iga kelib ko'ray desam, oyog'ing yaxshi bo'lganini ishonch hosil qilay desam, yo'q. Shu bir marta bog'laganda 3 kun yechmay yuribdi, lekin shunaqa yaxshi ketgan, yaxshi bo'lib ketdi, momajon, zo'r ekan, deb qo'yadi. Yo bo'lmasa tomoqlari og'rib qo'ysam, darhol mana ozginagina issiqqina suvga eritamanda, bir no'xatdagina g'ara-g'ara qilib ichib yuboringlar dedimi, g'ara-g'ara qilib ichib yuborishadi, tomoqlari ham yaxshi qoladi. Ana shu tomoq og'rigandan keyin albatta bolalarda temperatura chiqadi, keyin temperaturasi ham tushib qoladi, yaxshi bo'ladi, Xudoga shukur. Lekin kichkintoyimizni hech onasini ko'ndirolmaymanda. Keyin bir kuni, e, siz dedim, hamma narsa ichirganingiz bilan baribir bu bolani dedim, rosa qiynab yubordingiz deb. Yaqin mana bolalar o'rtasida judayam qandaydir bir temperatura, injiqlik, shunday bir nima ko'payib ketganda bolalar o'rtasida. Keyin onasiga ham quloq solmamda, ozginagina issiq suvni oldimda, ozginchagina, shunchagina nima qildimda, ozgina ozgina nima qilib ichdi, ichdi, yo'q, birpasda yaxshi bo'ldi. Lekin onalar e'tibor bermaydi ba'zi onalarda, lekin yashirib yashirib bo'lsa ham berib qo'yaman. Yo'q, yaxshi, ancha injiqlanib qoluvdi. Ukollarga olib boradi, boshqa yo'q, ukoldan ham, doridan ham bezor bo'lib qolganda. Lekin mana shunda o'zi bir martagina ichirdim, natijasi yaxshi bo'ldi. Yana aytaversam, rosa natijalar ko'p. Vaqtingizni ham olmay. Xullas, mahsulotlar антивирусный, Albatta, антибактериальный deyapsiz mana, ha, yeringlaganda ham hattoki Mana aytyapman, yeringlar xona qilib aytaman, o'zim qo'rqib qaltirab qoldim. Nevaramni nima qilib ozgincha mana shuncha kesib yuborgan ekanda, shisha kesib yuborgan ko'chada, o'zi bilmaydi. Bolayni juda og'ir. Ha, yana tag'in aytgancha, bir tanishimiz oldin ular bilan bir nimalarda ishlagan edik. Bir kun, bilmayman, kechki paytda telefon qilyapti. Gapirishga ham holi yo'q, zo'rg'a gapiryapti. "Ha, nima bo'ldi?" desam, aytadi, "Bir oydan beri, – deydi, – bir 6 million pulim ketdi, biror joyim og'rigani qolmaydi", deydi. "A, nima bo'ldi, nima yordam kerak mendan?" desam, hozir bu vaqt kech bo'ldi desam, "Bilmasam, yordamingiz kerak, siz qayerlarda ishlayotgan ekansiz, shu narsalaringizni menga biror narsa bera olasizmi?" dedi. Man aytdim, "Menda doim первый помощь nimalarim turadi, зубной гель im", desam, "Uni qanday ichsa bo'lar ekan, nima qilsam bo'lar ekan?" Man aytdim, "Hay", dedim, "ichaman desangiz, uydagilar birortasini jo'nating", dedim. "Mayli, ozgina bo'lsa ham berib yuboraman". Bir shunchaki nima qilib, bir idishga soldimda, jo'natib yubordim. Keyin borgandan keyin darhol ozginasini man aytdim, yo shiming dedim, yo bo'lmasa suvga nima qilib, eritorli qilib shimib, birpas turgan. Keyin birpasdan keyin sekin sekin shu og'riqni sekinlashibdi. Keyin birpasdan keyin telefon qilyapti: "Voy opa, bu nima narsa edi?" dedi. "A, nima bo'ldi, o'zgarish bo'ldimi?" desam, "Yaxshi bo'ldi", dedi. Keyin yana birpasdan keyin telefon qilyapti: "Voy, yana meni og'ritdi", deyapti. Sizga dedim, sразу ta'sir qilibdi. Man oldin tinchlantirgan ozroq, keyin tinchlantirgandan keyin sразу o'sha yerdagi muammolarni yechganda, keyin qo'zg'alish qilgan. Man aytdim, "Mana, xavotir olmang, bu sizda ishlayapti. Siz chunki, – dedim, – doim tabiiy narsa ichib yurasizku", dedim. Mana oldindan ham birga ishlaganmiz. "O'sha tabiiy narsalar ichganingiz ham, bu tabiiy narsalaringizdan ham, – dedim, – 100 chandon, 1000 chandon juda kuchli narsa", dedim. "Voy, yaxshi ekan, opa", deb, ertalab qarasam, xo'jayinni mashinasida kelyapti. O'zim hayron qoldimda. Keyin, "Ha, nima bo'ldi?" desam, "Kecha yaxshi yotdim, opajon, boringizga shukur", dedi. Man aytdim, "Men emas", dedim, "mana shu narsani", dedim, "natijasi u sizga ta'sir qilgan narsa, sizga natija bergani o'sha", dedim. Shundan keyin o'ziga kelib, bir vaqt kelib aytdi menga, dedi, "Olib kelib bermasangiz bo'lmaydi", dedi. Keyin olib borib berdim, hozir ham ichib yuribdi, hozir ancha yaxshi. Man aytdim, "Siz hali", deb, "qolganlarni iching", dedim, "undan ham yaxshi ketasiz", dedim. Hozircha ancha yaxshi. Aytaversam, rosa ko'p, lekin natijalar hozircha shu.